Yaponiya va Mo'g'uliston kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan. Mo'g'ulistonning 800 yilligiga bag'ishlanadi. Haruki Kadokawa va Vihit Chiba namoyish etadi. Dashtda toblangan sarkarda. Yil Mo'g'ul sulolalari qabilalarni tashkil qilardi. Tayjiyutlar, tatarlar, merkitlar, mangutlar, keraitlar va hokazo. Qabilalar ko'p edi va ularning o'rtasida doim adovat hukm surardi. Bir ostini olamizmi? Qorong'i tushmasidan uzoqroqqa yetib olishimiz kerak. Biz hamon Mo'g'uliston yerlaridamiz. Shoshilish kerak. Ular qaytishyapti. Hayotingizni xatarga qo'ymang. Ularga men kerakman. Qo'rqma, seni himoya qila olaman. Yo'q. Meni ulardan tortib olish uchun ham yashashing kerak. Aylun, seni albatta olib ketaman. Meni kut. Men Yasugay Bahodir, Burjigillar qabilasi sardoriman. Men bilan qarorgohimga ketasan. Yig'lashni bas qil. Sen endi meni rafiqamsan. Axir, boshqa insonga umashtirilgandim. Yasugay meni olib qochganiga 9 oy bo'ldi. Uning ko'zi yoriyapti. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oz qoldi, qizim. Yaxshi. Yaxshi. Mo'g'uliston yerlaridagi qabilalar doim o'zaro jang qilardilar. Mag'lub bo'lgan erkaklar o'limga, ayollar esa o'lji bo'lishga mahkum edilar. Xon! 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 Bu ularning sardori ekan. U ko'p odamlarimizni o'ldirdi.
Jasoratli xanim. Isming nima? Temujin. Temujin Uge. Temujin. Bu ismni aslo unutmayman. Hukmdor! Chaqaloq dunyoga keldi. O'g'illik bo'ldingiz. O'g'il? Chindan ham o'g'ilmi? Temujin. Demak, uning ismi Temujin. Ha. Yaxshi ism. Men o'ldirgan jasoratli dushmanimizning ismi shunday edi. Tatar xonining ismimi? Ha. Temujin. Temujin Yasugay Bahodirning o'g'li. Temujinni otasi o'ldirgan g'anim sardorining nomi bilan atashdi. Jangur jadallardan iborat hayot uning taqdiriga bitilgandi. Uxlab orom ol. Seni qanday taqdir kutyapti? O'n to'rt yoshga to'lgach, Temujin otasi bilan qalliq izlab yo'lga tushadi. O'tgan yillar mobaynida men yana to'rt farzandni dunyoga keltirdim. Bundan tashqari, boshqa onadan tug'ilgan ikki nafar go'dakni ham katta qildim. Bir vaqtlar meni olib ketishga va'da bergan qallig'im qaytib kelmadi. Ko'z ochib yumguncha oradan ancha yil o'tgandi. Ota, qarang, Burxon tog'idan ancha uzoqlashibmiz. Ertaga u ko'rinmay qoladi, ota. Nima bo'lgan taqdirda ham Burxon ruhi bizni qo'llaydi. Birinchi mo'g'ul o'sha yerda dunyoga kelgan. Temujin. U Tangrining nazari tushgan inson edi. Ko'k bo'ri. Ko'k bo'ri? Ha. U katta ko'lni kechib o'tadi va oq kiyikka ko'ngil qo'yadi. Batichakan ularning o'g'li edi. Bizlar uning avlodimiz. Tomirlarimizda uning qoni oqmoqda. Temujin. Barchamiz uning farzandlarimiz. Demak, mening tomirlarimda ham uning qoni. Musallas nomli ichimlik Uyg'urlarning yeridan keltirilgan. Yoqdimi? Savdo-sotiq rivojlangan yerlarda bunday tansiq ichimliklar serob bo'ladi. Xo'sh, qayerga yo'l oldingiz? O'g'lim uchun qalliq izlab yuribman. Kelinni onasining qarindoshlari orasidan, Olxanut qabilasidan topmoqchimiz. Bu mening qizim Borke. O'tgan tunda bir tush ko'rdim. Qanday tush ekan? Oq qirg'iy quyosh bilan oyni cho'qiyotgan emish. Keyin esa qo'limga qo'ndi. O'sha damda Borkega oq qirg'iy yaxshilik alomati ekanini tushuntirayotgandim. To'g'rimi, qizim? Shu gapni bugun 3-chi bor aytishingiz, ota. Tushimning ma'nosini endi angladim. Oq qirg'iy o'g'lingiz bilan kelishingiz haqida darak bergan ekan. Sukunatni qara. Go'yoki hech qanday urush bo'lmayotgandek.
Timujin, hiç urushda bo'lganmisan? Yo'q. Ammo tezroq jang qilishni va qabilamga zulm qilganlardan o'ch olishni istayman. Borte! Salom Borte. Bu kim? Mening qallig'im. Shunaqami? Men jajiratlik jamuha bo'laman. Borte'ning bolalikdagi do'stiman. Men esa Mo'g'ul qabilasidan Temujinman. Bir qancha vaqt shu yerda bo'laman. Tanishuvimizdan xursandman. Kamonda bellashib ko'rmaymizmi? Kamonda? Bizni qoyil qoldirding. Merganlikda senga bas kela olmaymiz. Mening ajdodlarim ham Mo'g'ullardan bo'lishgan. Kel, do'st bo'lib qolishga qasamiyat qilamiz. Qasamiyat? Yaxshi. Shu ondan e'tiboran biz og'a-inilardan da yaqinroq do'st bo'lamiz. Senga hech qachon xiyonat qilmayman. Qiyomatli do'st bo'lib qolamiz. Toki tirik ekanman. Do'stligimiz abadiy bo'lgay. Ont ichaman. Ont ichaman. Barcha Mo'g'ullarni bitta xalq qilishni istayman. Xalq? Bu nima degani? Xalq bu barcha qabilalarning birlashuvi demak. Buning imkoni bormi? Qara. Bu Chin davlati. U yerda butun bir xalqni bitta xon boshqaradi. Bitta xon? Ular dushman-ku. Temujin, o'zing bir o'ylab ko'r. Biz doim ko'chmanchi bo'lganmiz va o'zaro adovatda yashaymiz. Bunga chek qo'ymasak, Mo'g'ullarni yo'q qilib tashlashadi. Barcha Mo'g'ullarni birlashtirib, boy va farovon davlat barpo etish kerak. Tushunaman. Sen buyuk ishlar haqida orzu qilyapsan. Temujin! Monrik, sen otam bilan uyga qaytmaganmiding? Temujin. Qattiq afsusdaman. Tatar qabilasidagilar otangni zaharlashdi. Zaharlashdi? Ahvoli qanday? U o'ldi. Otam o'ldi. Temujin dafn marosimidan 5 kun o'tgach qaytib keldi. Tayjiyut qabilasidan bo'lmuş Targutay o'zini Yasugayning vorisi deb e'lon qildi. U butun boshli urug'ini olib ketmoqchi edi. Bu yerda bizni hech kim ushlab turgani yo'q. Onam daryosi bo'yiga yo'l oling. Tezroq qimirlang. Otlarni to'xtatmang. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Nima uchun? Nima uchun? Nega ketyapsizlar? Qayerga borasizlar? Nima gap o'zi? Nima uchun ketyapsizlar? Bizlar bu yerdan ketmasligimiz kerak. Tezlashing. U xoin. Orqaga qayting. Temujin. Ket. Targutay. Sen otam Yasugayga xiyonat qilding. Jim bo'l tirrancha. Sen Mo'g'ul emassan.
Senin tomirlaringda merkitlarning iflos qoni oqmoqda. Men Yasugay Bahodirning o'g'liman. Seni hech kim voris sifatida tan olmaydi. Otang onangni merkit qalligidan o'g'irlagan. Bunday onaning farzandini kim ham tan olardi? Temujin. Tinchlan o'g'lim. Yo'q, Targutay. Men ham Yasugayni qabiladoshlari ham xiyonatingni unutmaymiz. Men esa sening merkit qoningni unutmayman. Qabiladoshlarimiz bizdan yuz o'girgach, qorin to'ydirish uchun o'zimizni o'qqa ham, cho'qqa ham urishimizga to'g'ri keldi. Hoy. Nima qilyapsizlar? O'ljani hamma bilan birga baham ko'rishimiz kerak. Doim shunday bo'lgan. Merkitlarning buyrug'iga bo'ysunmayman. Nima? Temujin. Onangni asir olishganida u homilador bo'lgan. Keyin esa sen tug'ilgansan. Belgutay, qilichingni ol. Qilichingni ol, Temujin. Hujum qil. Menga hujum qil. Hujum qil dedim. Qo'rqdingmi? Merkit naslidan ekaning shundan ma'lum. Bektir. Yo'q, Temujin. Iltimos. Bektir. Sen biz bilan ekansan. Birdan bo'la olmaymiz. Oilamiz tarqalib ketadi va omon qola olmaymiz. Shuning uchun seni o'ldiraman. Bektir. Qoch, seni ham o'ldirishadi. Unga tegmaymiz. Faqat sen o'lasan. Siz ikkingiz nimalar qilib qo'ydingiz? Temujin. Qasar. Qondosh akangizni o'ldirishga qanday jur'at etdingiz? Qanday qo'lingiz bordi? Ehtimol u tufayli janjallashardik. Ammo nima bo'lganda ham? Nima bo'lganda ham? Gap faqat bunda emas. U sizni haqorat qildi. Haqorat qildi meni. Shuning uchun uni o'ldirdim. Unga quloq tutmaganlarga va xiyonat qilganlarga nisbatan shafqatsiz edi. Bu fe'l umrining oxirigacha saqlanib qoldi. Tajiyutlar hujum qilsa bu devorlar uzoq dosh bera olmaydi. Ha, bilaman. Devor ko'magida ayollar va bolalar qochishga ulgurishlari mumkin. Borjiginlar Targutayning qilmishlaridan norozi.
ular ham men kabi qaytib kelishadi. Munrik, odamlaringni olib kelganing uchun minnatdorman. Rahmat senga. Bizni tunashdi. Yilqilarimizni o'g'irlashdi. Ot o'g'risi? Necha bosh yilqi edi? 8 ta edi. Chalg'ib turganimda olib qochishdi. Uzoqqa ketib ulgurishmagan. Ularni quvib yetaman. Temujin, o'rningga men boraman. Otlarsiz jang qila olmaymiz. Shu sabab ularni qaytarishimiz shart. Sen mot o'g'risi. Otlarimni o'g'irlagan ablah senmiding? Shoshma. Bu sen o'ylagan narsa emas. Unda nima? O'g'rilar bugun tongda shu yerdan o'tishdi. Bir vaqtlar mening otlarimni ham o'g'irlashganda. Shunga ularni qo'rqitishga qaror qildim. Ular otlarini qoldirib qochib qolishdi. Otlar seniki. Bo'lmasa-chi? Ularni olib ketaman. Olib ket. Faqat iltimos, kamoningni tushir. Sen Temujinmisan? Qayerdan bilasan? Odamlarning aytishicha, tajyutlar senga xiyonat qilgan emish va odamlaring juda kam ekan. Shundaymi? To'g'ri. Sonimiz kam, ammo hech kimdan qo'rqmaymiz. Juda yaxshi. Kamchilik bo'lib jang qilish usullari ham bor. Otlaringni olib ket. Vaqt kelib bu xizmating uchun mukofotlayman. Hozir esa har bir otim men uchun qimmatli. Mayli, kutaman. Minnatdorlik bildirishning ham usullari ko'p. Sabrsizlik bilan kutaman. Mening ismim Borchu. Borchu? Unutmayman. Hech qachon. Yetti yil avval unashtirilgan qallig'ini olib kelish maqsadida Temujin Ungirat qabilasi sardori Dai Sechenning huzuriga yo'l oldi. Temujin. Nahot bu sensan. Seni tajyutlar o'ldirishgan deb eshitgandim. 7 yil sendan xabar bo'lmadi. Bortening yoshi o'tib borayotgani sabab boshqa yigitga unashtirgandim. Kechiring. Otamni o'ldirishdi. Qabilam tarqalib ketdi. Lekin men uni unutmadim. Endi keldim degin. Borte kimga turmushga chiqyapti? Jamuhaga. Yigit uning qo'lini so'radi. Jamuha? Tushunarli. Demak, Jamuha. Temujin. Kelganingni eshitishim bilan yo'lga chiqdim. Jamuha. Qancha yil o'tdi-ya? Jamuha. Tabriklayman, Jamuha. Borteni ko'rdingmi? Yo'q. Men ketyapman. Borteni baxtli qil. Xo'pmi? Temujin. Do'stligimiz bu tariqa yakun topishini istamayman. Kel, kim bilan qolishni Bortening o'zi hal qilsin.
Borte, qay birimizni tanlaysan? İhtiyor o'zingda. Javob ber. Gapir, Borte. Temujinni deysanmi yo meni? Borte, ishonching komilmi? Chindan ham aminmisan? Meni tanlading. Yanayam go'zallashibsan. Temujin, senga qalban xiyonat qildim. Xiyonat qilding? Otam shuni istagani rost. Ammo men Jamuxaning rafiqasi bo'lishga qaror qilgandim. Qaytishga va'da bergan odamga xiyonat qildim. Borte. Bariga men aybdorman. Otamni o'ldirganlarida Tajvidlar menga xiyonat qilganlarida faqat oilamni va qabilamni himoya qilish haqida o'yladim. 7 yil domdaraksiz ketdim. Tirikmanmi yo o'lik bilmasding. Kim seni ayblay oladi? Gapir. Borte. Meni kechirishing kerak. Nima bo'lganda ham senga bo'lgan ishonchimni yo'qotmasligim kerak edi. Lekin Temujin, sen ham menga xiyonat qilding. Men? Ha. Nima uchun men bilan ko'rishmay ketmoqchi bo'lding? Chunki sen do'stim Jamuxaga turmushga chiqayotganingni eshitdim. U seni baxtli qila olardi. Nega? Nega bor ovozing bilan Borte meni rafiqam deya jar solmading? Sen ham men kabi ojizlik qilding. Bu ham xiyonat sanaladi. Rosa alam qildi. Dilim og'ridi. Qattiq og'ridi. Borte, günahımni yuvaman. Hayotim haqqi qasam ichaman. Oldingdagi aybimni yuvaman. Ortiq seni hech kim xafa qilmaydi. Va'da beraman. Oye, bu Borte. Salom oyijon, xursandman. Sizlar ulkan yo'lni bosib o'tdinglar. Bular ukalarim. Bunisi esa singlim, Temulon. Salom Temulon. Qani yuringlar. Kelinni yuklarini olib kiring. Temujin. O, Borchu. Rafiqang sohib jamol ekan. Xush kelibsan. Yodingda bo'lsa, meni mukofotlashga va'da berganding. Nima istaysan? Sizlar bilan birlashishimga ijozat ber. Kichik bir qabilaning sardori bo'lishni istamayman. Istaging shumi? Mamnuniyat ila rozilik bildiraman. Menga to'g'ri yo'l ko'rsata oladigan yelkadosh kerak.
Sen aynen şunday insansan. Sen şu yerde yaşaysan. Uyruz var anjomlarının barı tayyor. Senge yokadı degen umiddeman. Barı acayip oyecan. Borte. Muhtojlik nima ekanini bilmay ulg'aygan qiz bizni sharoitga ko'niki olarmikan? Nafaqat muhtojlikda, balki doimiy hujum tahdidi bilan yashashimga ham to'g'ri kelishini aytishdi. Biroq 7 yillik ayriliqning azobi oldida bu hech gap emas, oyijon. Minnatdorman, Borte. Qabilamiz avvalgidan ancha kattalashdi. Turmush kechirishimiz ham yomon emas. Ammo Tayjiu, Tatar va Merkit qabilalari hujum qilgudek bo'lsa, bizni osonlikcha yengishadi. Temujin bizni himoya qiladi. Ortiq azob chekmasligimga va'da berdi. Endi xotirjamman. Sen uchun xursandman, Borte. İki yıl o'tgach kiraitlar xoni Togrul bilan birlashishga intilgan Temujin sovg'a salomlar bilan uning huzuriga bordi. Temujin senmisan? Sen haqingda eshitgandim. Siz bilan uchrashish men uchun katta sharafdir. Xo'sh, bu yerga nima maqsadda kelding? Qulog'im senda, qani gapir. Otam Yasugay Bahodir o'z vasiyatnomasida Togrul xondan yordam so'rashim haqida yozgandi. Yasugay Bahodir bilan qiyomatli do'st edik. Bugun otamning vasiyatini ado etish maqsadida huzuringizga uyimdagi eng qimmatbaho narsani qora suvsari mo'ynasidan tikilgan postinni keltirdim. Uni otamning nomidan sizga hadya qilaman. Postin qora suvsari mo'ynasidan. Ajoyib sovg'a. Bunday qimmatbaho narsani qayerdan olding? Rafiqam sep sifatida olib kelgan. U endi sizniki. Juda chiroyli. Temujin. Eshitaman xon. Menga sadoqatli ko'makdosh bo'l. Men esa o'z navbatida xavfsizligingni ta'minlayman. Keyin esa kuz kelgach, ning o'zi bizni qo'llasin. In'omlarini darig' tutmasin. Bu qanday shovqin bo'ldi? Temujin, uyg'on. Hammangiz uyg'oning. Otlar tovushini eshityapman. Borte. Onamni olib o'rmonga yashirin. Tushundingmi? Temujin. Aytganimni qil. Xavotirlanma.
Düşman koşunu kelyapti. Qurollaning. Tajyutlar. Tajyutlar kelyapti. Vahima ko'tarmang. Ular hali uzoqda. Tinchlik saqlang. Qochishga tayyorlaning. Talun. Ular qancha? Taxminan 500-600 askar. Temujin. Bu tajyutlar. Ularning soni 500-600 ga boradi. Reja bo'yicha ish tutamiz. Biz bor yo'g'i 50 tamiz. Ular bilan jang qila olmaymiz. Guruhlarga bo'linib, ularni chalg'itishga harakat qiling. Munrik. Ha. Ayollar va bolalar tepalikka qochsin. Ot min olmaydiganlarga araba bering. Ko'ch qurollarini ortmang. Xo'p bo'ladi. Ular kelishyapti. Kelishyapti. Düşman yaqinlashyapti. Burti, burti qani. Hozir olib chiqaman. Uni o'zim chaqiraman, xonim, ketishingiz kerak. Sizlar ketmaguningizcha jangga kirisha olmaymiz. Kelinimni tashlab keta olmayman. Ularni tezroq olib keting. Tezroq. Xo'p bo'ladi. Ular tajyutlar emas. Ular merkitlar. Chekinamiz. Chekinamiz. Hamma yoqqa o't qo'ying. Ostin ustun qiling. Oye. Oye. Hujum qilganlar merkitlar ekan. Merkitlar? Ular boshqa tarafdan hujum qilishdi. Kamonlari ham boshqacha edi. Demak, u baribir kelibdi-da. Oya! Oya! Temujin! Yaralanmadingizmi? Yaxshi. Hech kim jarohat olmadi. Bironta ham odamimizdan ayrilmadik. Biz... 10 barobar ko'p qo'shin changalidan omon chiqdik. Bundan quvonish kerak. Bu mo'jiza. Temujin. Burti sen bilan emasmidi? Burti? U bu yerda emasmi? Kuakuchin uni ot choptirib ketdi degandi. Ammo u bu yerda emas. Ko'rib turibman. Demak, ularning maqsadi shu bo'lgan ekanda. Uni albatta topaman. Uni hoziroq izlab topaman. Yo'q, to'xta. Yo'limdan qoching. Seni o'ldirishadi axir. Qoch dedim. Temujin, sensiz tamom bo'lamiz. Yo'limni to'smang. Sardorimizsan axir. Qo'yib yuboringlar. Temujin! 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 Demak, otam sizni merkitlardan o'g'irlagani rost ekanda. Va 20 yildan so'ng ular o'ch olishdi. Bolaligimdan Merkit avlodi ekanimni yuzimga solishardi.
Ammo men ishonmasdim. Oyi, iltimos ayting. Tomirlarimdagi qon merkitlarnikimi? Yoki bo'lmasa ayting. Yetar! Onamizni uyatga qo'yyapsan. Ayting. Otamning o'g'li emasmanmi? Bas qil. Hozir shu gaplarni mavridimi? Katta ekan bo'lsang ham, bu haqda gapirishingni taqiqlayman. Temujin. Yasugay Bahodirning o'g'li ekaningni o'zing isbotlashing kerak. Men emas. Otang biron marta ham uning o'g'li ekaningga shubha qilmagan. U bir kun kelib, tomiringdagi qon ko'k bo'rining qoni ekanini isbotlashingga ishonardi. Oye. Kasar. Fojia takrorlanmasligi kerak. Temujin bilan bor. Va Bortini imkon qadar tezroq qutqaring. Ota. Ayting. Men kimman? Tomirlarimdagi qon sizning qoningiz emasmi? Oradan 6 oy vaqt o'tdi. Ammo hujum qilish imkoni bo'lmadi. Borte meni rafiqam. Uni yovdan qaytarib olaman. Senga qanchalar og'ir ekanini tushunaman. Ammo biz bor yo'g'i 300 kishimiz. Ular esa 3000 ta. Ularni yenga olmaymiz. To'g'rildan yordam so'ra. Aka, Jamuxaning yoniga boraylik. Xo'jayin, uni u yerdan tezroq olib ketish kerak. Bir yoki ikki yil o'tgach kech bo'lishi mumkin. Merkitlardan har narsa kutsa bo'ladi. Hozirroq bir qarorga keling. Tezroq To'g'rul va Jamuxadan yordam so'raylik. Minnatdorman do'stlarim. Haqsizlar. Buyruqni men beraman. Hammangiz rozimisiz? Albatta. Hujumni tunda o'ng qanotdan sizning boshchiligingizda amalga oshiramiz. Ha, albatta. Ortimizdagi tog'lardan turib hujum qilamiz. Temujin, sen markazda borasan. Hukmdor, menga 500 nafar askaringizni bera olasizmi? Ro'paradan qilinadigan hujum uchun 300 jangchi kamlik qiladi. Yaxshi. Eng sara odamlarimni ol. Evaziga qo'lga kiritilgan o'ljaning 7 qismini olaman. Jamuhaga 2 qismi. Senga esa birgina qismi tegadi. Menga bor yo'g'i ikki qismi tegadimi? Men ketaman. Shoshma.
Menga hech nima kerak emas. Sening yordamingsiz merkitlarga hujum qila olmayman. Do'stligimiz haqqi ketma. Hukmdor. Barcha umidim sizlardan. Hücumga! Borte qayerda? Borte! Olga! Borte! Timujin! Uni qayerda ekanini bilamiz. Borte! Borte! Bu Temujin. Ular nech kishi? Taxminan 10 kishi. Uni qoldiringlar. Bu yerdan ketamiz. Tezlashing. Borte. Ularni ortidan boramiz. Borte? Borte sen misin? Sen gene mi buldu Borte? Beni unutup koydun mu? Bu men. Erin man. Erim. Seni juda sog'indim. Erim. Uni uyga olib boring. Nega qaqqayib turibsizlar? Xo'p bo'ladi.
Temujin. Muhimi u soppa-soq. Tashvishlanma. Hammasi izga tushadi. Uni qo'lga oldik. O'rningdan tur. Bu Chilidu. Bortini shu o'g'irlagan. Yasukay Bahodir Aylunni mendan o'g'irlaganda. Men ochimni oldim. Sen. Senga ming la'nat. Senga ming la'nat. G'alabani 3 kecha yu 3 kunduz nishonlashdi. Barakalla yigitlar. Hammamiz sog' omonmiz. Do'stim, kel davramizga qo'shil. Yaxshi. Borcho, jangda ko'rsatgan jasorating va zirakliging uchun seni Tangri yorlaqasin. Belgutay, qilichbozlikda tengsizsan. Kasar, seni oldinga tushadigani yo'q. Hamisha Tangrining panohida bo'ling. Monri, uyimni qo'riqchisi. Martliging va oqilliging oldida bosh egaman. Jelme, dushmanlarni lol qoldirgan o'q nayzalaring uchun minnatdorman. Yaratganning panohida bo'l. Birodarlar, o'g'il dunyoga keldi. U xoynahoy bolani o'ldirib qo'ysa kerak. Bunday qilishiga yo'l qo'ymayman. Bu menman. Borte. Bolani menga ber. Unga nima qilmoqchisan? Bu go'dakni qabul qilmoqchimisan? Esingni yedingmi? Axir u Merkitning bolasi. Uni o'ldiraman. Bola Merkitniki ekanini qayerdan bilasan? Undan keyin u qiz bola. Nahotki qizaloqni o'ldirishga qo'ling borsa? Qiz? Menga o'g'il deyishdi-ku. Shu rostmi? U holda unga shafqat qilaman. Uni menga ko'rsata ko'rma. Agar u o'g'il bo'lganida-chi? Demak, o'g'il. U holda u o'ladi. Borte. Uni menga ber. Farzand yaratganning marhamatidir. Uni o'ldirishga haqqing yo'q. Men bolani emas, bir merkitni o'ldiraman. Temujin, norasida go'dakda gunoh yo'q.
Onu o'z farzandingdek katta qilishga himmating kamlik qiladi. Otang bunday emas edi. U ham seni merkitlardan deb bilib o'ldirib yuborganida bu yerda turmagan bo'larding. Oxiri yo'q zo'ravonlik va intiqomlardan hammadan ko'proq ayollar aziyat chekadi. Ustiga ustak sen Bortayni farzandidan ham judo qilmoqchisan. Temujin. Bortayni ayblamayman. Uni asirga olishlariga o'zim yo'l qo'ydim. Toki qabilaga men boshchilik qilar ekanman. Hech bir ayol hech qachon düşman o'ljasiga aylanmaydi. U holda bolani qabul qil. Unga ism ber. O'tinib so'rayman. Farzandimga ism ber. Bolangga ism ber. Jochi. Ha. Endi uni Jochi deb chaqirishadi. Jochi. Jochi kutilmagan mehmon degani. Kutilmagan mehmon. Bechora bola. Uning ismi qandayligi men uchun ahamiyatsiz. Muhimi u yashaydi. Shundaymi, Jochi? Urush mag'lub bo'lganlar qalbida bir umrlik dog' qoldiradi. G'alabaga erishgan qabila esa yanada kuchga to'ladi. Qudratli Temujin nomi butun olamga taraldi. U bilan birlashishni istagan qabilalar soni yildan yilga ko'payib borardi. To'g'ril xon, shuncha yo'l kechib kelib menga iltifot ko'rsatdingiz. Ajoyib qarorgoh. Temujin, sen ko'p narsaga erishding. Chin podsholigining elchisi keldi. Ularni tatarlarning zabt etilishi ushlab turibdi. Mendan yordam so'rashyapti. Temujin, men bilan birga tatarlarga qarshi jangga chiqasanmi? Chin nomini eshitsam, g'azabim qo'zg'aydi. Lekin Temujin, tatarlar otangni zaharlagan dushmanimiz sanaladi. Chin haqida unut. Men bilan tatarlarga qarshi chiq. Tatarlarni yer bilan yakson qilamiz. Va katta boylikni qo'lga kiritamiz. To'g'ril xon. Nima uchun jamuhadan emas? Mendan yordam so'rayapsiz. Menga sening jangovar ruhing yoqadi. Temujin. Ketkazadigan kuching uchun yaxshi haq to'layman. Hozir zarba berishning ayni vaqti. Hozir abadiy dushmanimiz tatarlarga zarba berishning ayni mavridi. Ular ikkinchi xonimizga sotqinlik qildilar. Uchinchisini o'ldirdilar. To'rtinchisini esa zaharladilar. Ya'ni men otamni. Toki ular tirik ekan, birodarlarimiz tinch uxla olmaydilar. Barchamiz birlashib tatarlarni yakson qilaylik. Va ajdodlarimiz ruhiga halovat bag'ishlaylik.
Rejaga ko'ra Chin qo'shini to'g'ridan, Temujin va Togrul esa tatarlarga orqa tomondan hujum qilishlari kerak edi. Jangning 10-kuni dushman deyarli tormor qilingandi. Xo'jayin, xon qaytib kelyapti. Temujin, g'alaba sharafiga ov uyushtirishga qaror qildik. Xursandman. Men qo'shinimni olib uyga qaytaman. Qolgan dushmanni yo'l-yo'lakay tinchitaman. Shunaqami? Ketaman degan? Men bilan yur. Temujin. Bu jangda qanchalar qudratli ekaningni ko'rdim. Mana endi Jamuxani osongina yo'q qila olasan. Jamuxani? Temujin. Jamuxani hozir yanchib tashla. Aks holda uning o'zi senga hujum qiladi. Hech qachon. U bilan qiyomatli do'stmiz va qasam ichganmiz. Qanaqa qasam? Mo'g'ullarni birlashtirish haqida. Bu bizning orzuyimiz. Jamuxa boshqa narsani orzu qiladi. Uning azaliy orzusi hokimiyatni o'z qo'liga olish. Nima bo'lganda ham Jamuxa ikkingiz ortiq ittifoqdosh bo'la olmaysiz. Rafiqam Borte uchun ham uning oldida qarzdorman. Do'stim deb tan olgan odamimga hujum qila olmayman. Kechiring. Jamuxa. Xatiyachu. Men ketyapman. Senda muhim gapim bor. Nima bo'ldi? Bu qadar xotirjam ekaningga hayronman. Xotirjam? Nima demoqchisan? Temujin Togrul bilan birlashdi. Seni esa safiga qo'shmadi. Istagan odami bilan jang qilib o'lib ketaversin. Mo'g'ullarga ikkita xonning keragi yo'q. To'g'ri. Temujin seni chetga surib, hokimiyatni o'z qo'liga olmoqchi. Bo'lishi mumkin emas. U bir ayolni deb urush e'lon qilmoqchimi? Ayollar ko'ngil xushlash yoki nasl qoldirish uchungina kerak. Biri bo'lmasa boshqasi. Shohlarda his-tuyg'u bo'lmaydi. Temujin Borteni sevadi. Do'stlik haqidagi qasamingiz qo'llaringizni ipsiz bog'layapti. Bu qasamga sabab o'zaro ishonch emas. Xoinlikdan hadiksirash edi. Buni bolalikdagi vaqtchoqlik desa ham bo'ladi. Xo'jayin! Yo'lda suvoriylar turishibdi. Tatarlarmi? Ortda qolgan merketlar bo'lsa kerak. Kim bo'lgan taqdirda ham ularni yo'q qiling.
Kotan. Ayol kişi. İsmin ne mi? İsmin ne ait? Beni öldürün. Ben ayollarını öldürmeyim ben. Ben mağlup buldum. Öldürün. Ben cençimim. Yeter, yarog' aslahalaringni yechkinda tinchlanib ol. Tegmang. Sizlarga bo'yin egmayman. Barcha erkaklar bir go'r. Ayollarga azob berishdan boshqa narsani bilishmaydi. Otam va akam halok bo'lishdi. Oila boshlig'i menman. G'am g'ussaga botishni istamayman. Tushunarlimi? İstamayman. Tushunarli. Hoş, qo'lingdan nimalar keladi? Jang qilish. Ayol kishi bo'lganligim uchun o'lja qilib olishlariga yo'l qo'ymayman. Men ayollarga o'ljaga qilinadigandek munosabatda bo'lmayman. Yaxshi jangchi ekansan. Biz bilan yur. Seni chinakam mo'g'ul jangchisi qilaman. Tur. Biz bilan ketasan. Rost aytyapsizmi? Men yolg'on gapirmayman. Isming nima? Kulan. Kulan? Shu ondan e'tiboran mening qo'shinimda jang qilasan. Temujin. Xush kelibsan, o'g'lim. Tatarlarni yakson qilibsan-da. Nihoyat qabilamizga yetkazilgan zulm uchun qasos oldim. Bolalar keltirilgan sovg'alardan xursandlar. Juchi. Senga nima tegdi? Menga hech nima kerak emas. Jochi. Senga nima bo'ldi? Istaganingni ol. U holda mana buni olaman. Bu nima? Nima ekan? Bu kamondan o'q uzish uchun ishlatiladi. Lekin bundan yaxshiroq sovg'alar bor. G'alatisan-da. O'g'limiz Jochi 17 ga to'ldi. Endi u janglarda qatnasha oladi. Imkon tug'ilishi bilan unga jangda qatnashishga ijozat bering. Ha. Uni qayerga jo'natish haqida o'ylab yurgandim. Shimolliklar ko'plab qochqin merkitlarga boshpana bergan. Ularni o'z holicha qo'ysak, qolgan tatarlar bilan birlashib, yana xavf tug'dirishlari mumkin. Ularni to'xtatish kerak. Jochi, buni eplaysanmi? Ha. Ishonchingizni albatta oqlayman. Temujin, Jochi hali urushda qatnashmagan. Bunday xatarli joydan omon qayta olarmikan? Qo'rqmang, oyijon. O'g'lim berilgan topshiriqni bajara oladi. Jochi. Merkitlarni yer tishlatib, tomirlaringda ko'k bo'rining qon oqayotganini isbotlaysan. Ota,
Yok, Xo'jayin. Buni uddalayman. Kirsam bo'ladimi? Aka, qarab yuboring. Ma'zur tuting. Men hozir. Amaki, Xo'jayin meni qolgan merkitlarni yo'q qilish uchun shimolga jo'natyapti. Shimolga? Jochi, bu juda og'ir vazifa. Ehtiyot bo'l. Albatta. Kulan, meni nega chaqirtirding? Nima bo'ldi? Nima uchun meni bag'ringa bosmaysan? Nima uchun? Axir sen ayol emas, jangchisan-ku. Shunday emasmi? Jangda jangchiman. Hozir esa ayolman. Tushunarli. Xo'sh, bu ayol mendan nima istaydi? Meni o'lji o'rnida emas. İnsan o'rnida ko'rganing sabab senga ko'ngil qo'ydim. Meni zavjang sifatida qabul et. Har doim ham bunday bo'lmaganman. Ammo seni uchratganimdan buyon ayollarning ham erkaklarnikidan kam bo'lmagan g'ururi borligini tushunib yetdim. Kulan, men sendek ayolga g'amxo'rlik qilishni sharaf deb bilaman. Xo'jayin, jamoaxoning qarorgohidan yana odamlar kelishyapti. Bu safar 10 oila. Nima uchun? Shuncha odam. Nima uchun? Nega ularning bari Temujinning yoniga ketishyapti? Axir jasorat va ustamonlikda undan kam emasman. Yo'q. Men hatto undan ustunman. Nega ular Temujinga intilishyapti? Chunki baxtsizliklar uni tobladi. Hatto shamol ham uni chetlab esadi. Ehtiyot bo'l do'stim. Aks holda sen emas, u xon bo'ladi. Tiachu, sen ham bu yerdan ket. Temujinga bor. Nima? Tushunmadingmi? Temujinning yoniga borasan. Xalqi uni sevmay qo'ydi. Qo'shiniga boshchilik qilmayapti. Axir o'lja yoshga qarab taqsimlanadi. Unda insoniylikdan asar ham yo'q. Tiachu, sen u haqda yomon gap aytmasliging kerak. U sardor bo'lishga noloyiq. Temujin, sen bilan qolishimga ijozat ber. O'tinib so'rayman. Yetar. Jamuha bilan ochiqchasiga gaplashib olishimga to'g'ri keladi shekilli. Nima bo'ldi? U seni o'ldirmoqchi bo'ldi. Nahotki. Yo'q.
Bu cengde Moğullar, Moğullar bilen ceng kıladı. Bizde hala bunday büyük ceng bolgan emas. Bardiyu boş kelgudek bolsak, kabilelerimiz işsiz yok alıp getedi. Bu ceng biz üçün ya hayat, ya mamattır. Cenge şeylenin. Barcha Moğullarni birlashtirish haqidagi orzuyimni amalga oshirishimda ko'mak bering. Yagona xon menman. Hujumga! Yayling! Ularni quvib yeting, tezlashing. Olg'a! Ikki katta qo'shin bir necha kun davomida shafqatsizlarcha bir-birlariga hujum uyushtirishdi. Timujin o'zini xotirjam tutardi. Jamuha esa keragidan ortiq achchiqlanardi. Jang ham uning foydasiga hal bo'lmayotgandi. Ortga! Ortga!
Bizni o'tkazvoring. Kim sizlar? Jajiratlik jamuhaman. Torgulxonni ko'rmoqchiman. Janob. Bu jang mag'lubiyat bilan yakun topdi. Ammo mo'g'ullarni birlashtirish haqidagi orzu hali o'lmadi. Ehtimol uni amalga oshirish menga nasib qilmas. Ammo bunga sizning kuch-qudratingiz yetadi. Bunga aminman. Temujinga hujum qilib, undan mo'g'ullarni tortib olishimni istayapsanmi? Ha. Vaziyatni hisobga olib, u sizga ham, keraitlarga ham qarshi chiqyapti. Xon. Uning askarlari shu damda toliqqan. Unga zarba berishning ayni vaqti. Odamlaringizni to'plang. Sening yerlaringda qancha jangchi qolganini bilsam bo'ladimi? Yerlarimni yoqib kul qilganlari, askarlarimni qirib tashlashganiga shubham yo'q. Temujin, g'alaba qozongan bo'lsa-da, yerlaringni o'zlashtirib olgani yo'q. Mol davlatingga ham, jangchilaringga ham qo'l tekkiztirmadi. Nahotki shu gap rost bo'lsa. Shunaqaga o'xshaydi. Bolalikdagi qasamingiz ayni damda sening foydangga ish bergan ko'rinadi. Mag'lubiyatdan so'ng faqat yo'lda bo'ldim va hech nimani eshitmadim. U hech nima qilmabdi-da. Tushunmadim. Jamuha va To'g'rulxon nahotki kuch to'plashimiz uchun vaqt kerak. Chopar jo'natib, vaqtni cho'zish kerak. Hoziroq ishga kirishish lozim. To'g'ri aytibdi. Sizlar nima deysizlar? Yaxshi fikr. Qo'shinni maydonga olib chiq. Xo'jayin. Madomiki shu yo'lda ekanmiz, g'alaba qilishimiz shart. Biz g'alaba qozonamiz. Amaki, keraitlar bilan bo'ladigan jangda sizlar bilan boraman. Ha. Raqibimiz kuchli. Bor yigitlik kuchingni ishga sol. Albatta. Shimolga. Meni yana shimolga jo'natishyapti. Bu juda muhim. Ularni qabilalarini bo'ysundirib, o'rmonlarida biz uchun zamin yarat. Hammasini tushunib turibman. Ammo keraitlarga qarshi bo'ladigan muhim jangda qatnashishni istayman. Jochi. Aytganimni qil. Keraitlarni yakson qilamiz. Qabilalar birlashadi. Tabiiyki, ehtiyojlarimiz ortadi. Xalqimiz farovon yashashi uchun hozirdan qayg'urmasak bo'lmaydi. Hammasini tushunaman. Lekin shimolga qaytib borishni istamayman, ota. Jochi. Aytganimni qilasanmi? Temujin. Shimolga o'zim boraman. Jochiga keraitlar bilan jang qilishga ijozat ber. Kasar. Jochi meni o'g'lim. Aralashma. Ket. Hoziroq jo'na. Nega otam meni eng muhim jangga olib borishni istamayapti? Oye,
tug'ilganimda otam meni o'ldirmoqchi bo'lgani rostmi? Buni senga kim aytdi? U meni merkitlardan ekanimni aytgan. Oye, shu rostmi? Jochi, bunday dema o'g'lim. Otam meni shimolda o'lib ketishimga umid qilyapti. Umid qilyapti. Ota o'z o'g'liga o'lim tilaydimi? Hoziroq yo'lga chiq. O'z otang uchun ter to'kyapsan. Aslida Jochini hech kim Temujinchalik tushunmaydi. Ammo nega ular hech murosaga kela olmaydilar? Nega? To'xtang! Olg'a! Bu safar boshidanoq Temujinning omadi kelmadi. Uning jangchilari tin olib ulgurmay, har taraflama qudratli bo'lgan raqib bilan jangga kirishgandilar. O'rtadagi tafovut birinchi kundayoq ravshan bo'ldi. Hujayn! Düşman! Düşman! Onu quvib yetish kerak. Tezroq! Hujayn! Temujin! Zahar! Temujin! Ko'zingni och! Temujin! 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 Hujayn. Qochmanglar. Hujayn.
Dostum! Borçu? Dostum! Dostum! İçi bol! Borçu! Dirik misin? Yok, sen olmaysan. Xuddi sen kabi. Sen qahramonsan. Kulan, yig'lama. Axir sen jangchisan. Ortga qaytamiz. Qorinni va ko'ngilni to'qlab, jangovar ruhni qaytaramiz. Son jangni davom ettiramiz. Tog'rul xon, qo'shinni olib ketish mumkinligiga aminmisiz? Jang tugadi. Temujin biror yerda kirib ado bo'layotgandir. Sen g'alaba qozonding. Temujinning hamisha omadi chopgan. Quvonishga shoshilmang. Qurollaning! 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 Temujinning qo'shini kelyapti. U tirik ekan. Endi nima qilasan? Bu sizning qo'shiningiz. Tog'rul xon, jang boshlashga buyruq bering. Jangchilar, chekinmang. Oxirigacha kurashing. Qayoqqa? Qayoqqa ketyapsiz? Jamuha, men chekinaman. To'xta. Dushmandan qochish xonga yarashadigan ishmi? Xonlar haqida sen nimani ham bilarding, tirrancha? Tentak chol. Janob, marhamat qilib biz bilan yuring. Qo'llarini bo'shating. Haliyam ishonarmiding? Bironta ham qo'y qo'zi olib ketilmagan. Hech kim o'ldirilmagan. Hatto uylarga o't qo'yilmagan. Bariga qasamimiz sababmi? Oradan 30 yil o'tdi. Yulduzlarga tikilib, kelajak haqida orzu qilardik. Men bularni unutganman. Barcha mo'g'ullar xoni men emas, sensan. Sen. Jamuha. Mening o'ng qo'lim bo'l. Jang qilishni yaxshi bilasan.
Korkmaz ve cesursan. Çin'i zapt etemiz. Yok, rahmet. Nima uchun? G'ururim bunga yo'l qo'ymaydi. Temujin. Meni shu yerda o'ldir. O'rtamizdagi adovatga chek qo'y. So'nggi istakimni bajar. Yerni bulg'amay. Bir tomchi ham qon to'kmay. Meni o'ldir. Shunday qilishing zarur. Yaxshi. Jasur Mo'g'ul jangchisiga yuksak iltifot ko'rsataman. Kasar. Qop keltir. Yo'q. Temujin. Meni o'z qo'llaring bilan bo'g'ib o'ldir. O'z qo'llarim bilan. Ha, Temujin. O'z qo'llaring bilan. Qon to'kmasdan. Bo'la qol, do'stim. Meni o'ldir. İltimos qilaman. O'ldir. ...1206 yil 16 aprel. O'zining oliy hokimiyatiga barcha Mo'g'ul qabilalarini birlashtirgan Chingiz bu yerda abadiy moviy osmon tangrisining irodasi ila muqaddas vakolatni qabul qiladi va xon unvonini oladi.
abadi mavi osmon irodasiyla Tangri muqaddas vakolatni in'om qiladi va Chingiz xonni buyuk Mo'g'ulistonning xoni deb e'lon qiladi. Ko'k bo'rining avlodi sifatida ko'k bo'ri mamlakatiga asos solsin. Tangri tomonidan yerga yuborilgan ko'k bo'rining avlodi sifatida ko'k bo'ri mamlakatiga asos solaman. Bu yerda birlashgan ko'k bo'ri to'dasi toki shu zamin hayot ekan dunyoning oxiriga yetib borish kerak. Olisni ko'zlang. Orzularingizga erk bering. Ajdodlarimizdan meros ushbu zaminda birlashing. Va dunyodagi eng badavlat, eng qudratli, eng buyuk va eng salohiyatli mamlakat barpo qiling. Bugun bu yerga yig'ilgan barcha ko'k bo'rilarni hamisha Tangri qo'llasin. Oh Tangrim, bizni o'zing qo'lla. Yo'llarimizni yorit. Axir biz Mo'g'uliston ko'k bo'rilari dunyo kezmoqchimiz. Yashasin! Yashasin Chingizxon! Chingizxon! Chingiz Khan! Xo'jayin, Kasar, ularni eshityapsanmi? Men qaror qabul qildim. Chinni zabt etaman. Janob, Jochi bilan birgalikda uni chaqir. Buyuk devorga hujum uyushtirishga kamida 10 kun kerak bo'ladi.
Yani sahranı tezroq keçib o'tish kerak. Bundan tashqari 100 ming jangchini boshqa joyga ko'chirishimiz kerak. Yetakchi qismchi. Jochi bilan men javobgarmiz. Lekin Jochi betobligi haqida maktub jo'natibdi. Unga yana vaqt berishimizni so'rayapti. Betob? Betobligi bois kela olmaydi. Chaqirtirsam ham kela olmaydigan darajada betob ekanmi? Shahzoda Jochi sog' salomat eson omon yetib kelyapti. Nima? Jochi betob emasmi? 10 kun avval ish bilan o'sha yerda ekanimda u ovga ketayotgandi. Iltimos, shoshilmay o'ylab ko'r. Jochi senga qarshi fitna uyushtirishi mumkin emas. Yo'limdan qoch. Nari tur. Chingiz. Bir savdogarning so'zlariga ishonib, o'z o'g'lingdan shubhalanyapsanmi? Jochi urush qoidasini buzdi. Uni kechirsam, askarlarim nima deb o'ylaydi? Bir paytlar o'tmishda o'z akangni o'ldirganding. Har qancha urinmay buni unuta olmayman. Nahotki o'sha qonli qo'llar endi o'z farzandini o'ldirsa. Qachongacha o'z yaqinlaringni qonini to'kasan? Men uni jang shafqatsizliklarini ko'rishini, azoblardan tirishib toblanishini, so'ng esa qabila boshqaruvini zimmasiga olishini istagandim. Men Chinni u bilan birga zabt etmoqchi edim. Tushunyapsizmi? Uning oldidagi aybimni shu yo'l bilan yuvmoqchi edim. Agar bo'rining qoni qotilning qonini anglatsa, men uni tan olmayman. Jochi qayerda? Shahzoda Jochi anavi yerda dam olyapti. Majburiyatlari haqida unutib, kun bo'yi bekor yotibdimi? Tur o'rningdan. Tur dedim. Jochi, senga nima bo'ldi? Nima gap? Zaharlangan o'qdan yaralandi. 3 kun avval ahvoli og'irlashdi. Ko'zi ko'rmay qoldi. Uning ahvoli og'ir. Nima? Demak, u betob bo'lgan ekanda. Nega menga xabar berishmadi? Nega xabar bermadingiz? Shahzoda
Agar düşman sardorimizning tobi yo'qligidan xabar topsa, hujum uyushtirishi mumkinligini aytdi. U buni sir tutishimizni buyurdi. Yana o'z otasini, barcha mo'g'ullarning buyuk xonini bezovta qilishni istamasligini aytdi. Nima? Meni bezovta qilmasligini aytdimi? Xon. Chingiz Xon. Jochi. Jochi. Xon. Meni ota deb chaqir. Seni yagona otang menman. Jochi. Chingga hujum qilish haqidagi buyrug'ingizni oldim. Ammo itoat qila olmadim. Meni kechiring, ota. Ko'k bo'rilardan biri sifatida bo'lsam maylimi, ota? O'lishing mumkin emas, Jochi. Sen o'lmasliging kerak. Jochi! Sizdan minnatdorman. Jochi! Jochi! Buni haligacha saqlayotganmiding? Jochi. Jochi. Ahmoq otangni kechir. Jochi. Meni kechir. Kechir. Sen ko'k bo'rining chinakam avlodisan. Jochi! Jochi! O'g'lim Chingiz halovat nima ekanini bilmaydigan inson edi. Unga Chingga bo'lgan bir necha yillik nafratidan ko'ra ko'proq kuchli nafsoniyati tinchlik bermasdi. Ammo buning sababi bizga qorong'u edi. Mo'g'ullar birlashgan bo'lsa-da, xonimiz jang qilishdan to'xtamadi. Men qadam qo'yaman. Va zabt etaman. So'ng barcha chegaralar g'oyib bo'ladi. Taraqqiyot erkinligi bilan savdo-sotiq gullab yashnaydi. Madaniyat va urf-odatlar e'zozlanadi. Lekin jang bo'lgan joyda
qon to'kiladi. Qulan. Qon to'kilishiga barham berish uchun birdamlik tantana qilish kerak. Jochi, hujumga boshchilik qil. Sen ko'k borisan. Ko'k bori sensan. Hujumga! Film O'zbekiston tarixi telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.